assalomu alaykum azizlar sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman sizlar bilan telefon sirlari uz tv kanali azizlar bugungi videomizni guvoh bo'lganingizdek men sizlarga telefonning oltita sirini o'rgatib qo'ymoqchiman bu sirni ko'p qöp biladi ko'plar bilmaydi bu sir bilmaydigan sir ham bor sizlar demak azizlar videoni boshlashdan oldin men ko'p video chiqara olmadim ya'ni uzoq vaqt davomida men video chiqara olmadim buning uchun men sizlardan uzr so'rayman endi bundan buyon tez tez video chiqarishga harakat qilib turaman demak aziz obunachilar va ekran yoniga kelgan aziz tomoshabinlar men boshladim hop telefonning beshta siri bu yerdan men birinchi sirni o'rgatmoqchiman birinchi siri birovgilar biladi yoki birogilar bilmaydi telefonimizning bar mana bariş, bu joyini bir marta bosamiz mana mana bu yerda 3 ta nuqta tugmachasini bosamiz hamda tugma tortibi degan narsa bor shuni bir marta bosib kiramiz endi bu yerda yashil yaxshilab bor bering mana mana bu yerda mana yaqin atrofga yuborish opsiyasi bor bu yangi opsiya soblanadi birogi telefonlarda bo'lmasligi mumkin ya'ni eski versiyal telefonlarda hali chiqmagan bu Telefon yangilamasangiz ham chiqaveradi jekki shunaqa telefonlardan yuqorilarda chiqadi demak mana yaqin atrofga yuborish bu esa azizlar yaxshilab e'tibor berasizlarlar sharaytdan ham tez yuboriladi bu op opsiya yordamida demak buni bosib turasiz hamda yaqin atrofga yuborish opsiyasini bu yerga qo'yasiz hamda bajar tugmachasini bosamiz ya'ni ko'rib turganingizdek yaqin atrofga yuborish opsiyasi bu yerda bo'ldi endi buni ko'rganimizdan so'ng mana hozir mana bu yerda o'zi yozib qo'ygan mana yoqish tugmachasini bosamiz pastdagi azizlar buni bosganimizdan so'ng mana davom ettirish mavjud emas qurilma internetga ulanmagan hozircha shunday deydi endi bu yerdan azizlar yaxshilab e'tibor berib turamiz mana bu yerdan mana bu yerda bluetooth gдан ya'ni mobil nuqta yoki o'sha wi fi mana yaqinatovga yuborish fayl ulash uchun bults joylashuv va vifi parametrlari yoqing deb qo'yilgan siz bularni yoqib chiqishingiz kerak bo'ladi ya'ni tepadan tushiramiz bults yoqamiz годания hamda wifi tugmachasini bosib so, yoqib ko'ramiz ana endi yaxshilab e'tibor beri bajarildi mana ko'rib like, azizlar hmm, bu yerda bo'lyapti yaqin attovga yuorish quilma nomi shunaqa shunday qilib bemalol yaqin atovga yuborish opsiyasidan foydalanishingiz mumkin ya'ni tez fursatlarda o'tadi ancha tez sharoitdan ham tez hisoblanadi azizlar unda narigi telefonda ham shunday opsiya bo'lishi shart ikkala telefonda ham demak buni bildik azizlar endi yani, bu birinchi sir ikkinchi sirni ham o'rgatib ketaman bu sirni ko'pimiz bilmaymiz demak mana bu yerda biz ıı, play marketga kiramiz masalan play marketda sir yangi chiqqan sir hisoblanadi xabarlar buni bosganimizdan so'ng mana internetga ulanmagansiz deydi endi pastda qarab turing offlaynda o'ynash ya'ni bitta o'yin paydo bo'ldi havo shari degan buni o'ynashimiz h m mumkin e paytlarimizda boshlash demak buni mana shunday qilib hmm. mana bu to'sinlarga tegmasdan bemalol mana shunday sharchalarni yig'ib o'ynashimiz mumkin bo'ladi azizlar bemalol mana chiqish chiqib oflayn rejimda o'ynashingiz mumkin bemalol zerikib qolganda e, sir ham bo'ldi de azizlar e, demak uchinchisi parametrlar oynasiga kirib olamiz bu hamda bo'lsa kerak displey oynasiga kirib olamiz azizlar displeyga kirib olganimizdan so'ng bu yerdan pastga tushamiz eng pastga tushganimizdan so'ng mana yozib qo'yilgan ekran time out ya'ni siz birorta jurnal e, masalan telegramdan biror o'rtog'ingiz sizga o'sha şey, daftarda yozuvlar ko'rsatgan u yozuvni siz o'zingiz daftaringizga ko'chirishingiz kerak demak u ko'chirish uchun ekranda o'chib o'chmasligi üç uchun ekranni bosib turib ko'chirish kerak ya'ni bu yoqda qo'ling ishlaydi bu yoqda ekranni bosib turishingiz kerak ya'ni telefon time out ya'ni o'chib qoladi soniyadan keyin shuni to'g'irlab qo'yishingiz mumkin buni bosamiz hamda o'n daqiqa qo'yib qo'ysangiz o'n daqiqa ekran mana shunday yonuqlikcha qoladi ya'ni hech qanday barmoq tegmasdan mana shunday yonuqlikcha qoladi o'n daqiqadan so'ng o'chadi sizda o'n besh daqiqa də yoki yarim soat bo'lishi ham mumkin mana shunday qilib bemalol bu yerdan ham foydalanib olishingiz mumkin bo'ladi uchinchi sir ham bo'ldi azizlar endi to'rtinchi sir bu yerda mana bu ko'rish tugmachasini bosamiz buni bosganingizdan so'ng azizlar eng pastga tushamiz bu kerakli sir ya'ni telefoningizda tungi rejim bo'lmasa biroq telefonlarda tungi rejim bor bilaman Biroqlarda yo'q lekin mana bu yerdan bosib turiladi mana mana shuni bossangiz tungi rejimga o'tadi ya'ni negativ ranglar shuni bir marta bosamiz hamda tungi rejimga o'tkazib olishingiz mumkin bo'ladi ya'ni telefonlar tungi rejimi bo'lmasa mana shunday qilib bemalol foydalanishingiz mumkin azizlar demak to'rtinchi sir ham bo'ldi endi sizlarga beshinchi sirni o'rgatib ketmoqchiman azizlar bu yerdan esa biz telefon haqida tugmachasini bir marta bosamiz bosganimizdan so'ng imoi raqami imei raqami ham bo'lishi mumkin bu yerda mana imei raqami yoki ko'pimiz bilsa kerak dastur haqida ma'lumot ya'ni reliz raqami yoki imei raqami yoki reliz raqami 7 marta bossamiz 7 marta bosganingizdan so'ng mana ishlab chiqaruvchi rejimi yoqiladi ya'ni dasturchi rejimi buni dasturchi rejimi поискga bersangiz masalan qidirganda qiynalishingiz mumkin mana shu yerga qo'shimcha opsiyalar yoki dasturchi rejimi yoki agar ruscha bo'lsa dlya deb yozsangiz chiqadi demak bu menda chiqqan avval ham mana eng pastda chiqadi bizda ishlab chiqaruvchi opsiyalar shuni bir marta bosasiz telefon qatmaydon qilishingiz ham mumkin bu yerda mana azizlar bu yerda mana mana shu oynalarni mana bunday bo'lasizda bir shkalada uchalasi ham bir shkalada bo'ladi buni o'chirib qo'yishingiz kerak uchalasini animatsiya o'chirishga bosib qo'yasiz mana uchalasi mana shu uchalasini o'chirib qo'yishingiz kerak va telefoningiz ko'rib turganingizdek tez ishlaydi demak azizlar beshinchisir ham bo'ldi oltinchisi oltinchisi ham ko'rsatishim mumkin agar sizlarga malol kelsa demak ko'rsatib ham o'taman bu beshinchisiga to'g'ri keladi demo rejim yoqib qo'yishimiz mumkin demo rejimda bilsangiz демонстраци режим usulda bunda siz zaryadingizni yuz foiz qilib olishingiz mumkin ya'ni meniki mana qirq foiz ko'rib turganingizdek shuni yuz foiz qilishimiz ham mumkin bu feyk azizlar yaxshi ishonmang shunchaki feyk birolar mana men zaryadni yuz foiz deb ko'rsatishingiz mumkin mana buni o'chirib qo'yishimiz ham mumkin demak wifi yonib qolishi mumkin mana shu ikkalasini yozsak yuz foiz bo'ladi lekin bu ishlanmaydi azizlar yolg'on shunchaki zaryadni o'zgartiradi xolos demak azizlar videoni oxirda. videoga like bosing hamda kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi video roliklarimizda uchrashguncha xayr azizlar sog' omon bo'ling